Akalar, biza qulaylik yaratish maqsadida sizlar uchun скидка e'lon qildik. Mana shu ko'rib turganinglardek girlanda, kafe, restoran, magazin, мороженое xona, farqi yo'q, sartaroshxonami, nima joyinglar bo'lsa, oldiga bitta qo'ysanglar, xudo xohlasa, anu klientni o'ziga tortadi-yu. Atmosferani mana shu narsa beradi, xudo xohlasa. Mana sarig'idan qo'ysanglar, orasini yaqinroq qatorini qilsanglar, xudo xohlasa, mana shu uzoqdan bitta to'xtaganda mashinalar kechqurun yonib turadi joyingiz. Zo'ra, mana yangi model qora kabelli bo'ladi. Qaranglar buni, bu yangi kelgan model. Xo'p, скидка da 20 metrligi 286 ming so'm, 25 metrligi 266 ming so'm. Bemalol narxlarni solishtirib ko'rishinglar mumkin. Eng asosiysi, yomg'irga, qorga chidamli bo'ladi, герметичный bo'ladi. Xudo xohlasa, olasizlar, xursand bo'lasizlar. Narxlarni sizlar uchun 266 ming so'mga 25 metrligi, 286 ming so'mga 20 metrligini xalq uchun скидка qilib, zo'r qilib qo'ydik. Pastda nomer yozib qoldiramiz, bemalol yaqinlarga ulashib qo'yinglar. Xudo xohlasa, mana shu baraka topib xursand bo'lasizlar. Joninglar sog' bo'lsin, ishinglarga rivoj.